Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Navro'z radio kanalida siz bilan diydorlashib turgan ekanmiz. Ana shu onlarni bizu sizga bergan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. U zotning so'nggi rasuli Muhammad alayhisalomga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Payg'ambarimizga ergashgan sahobalar, tobiinlar va ulardan keyingi solih insonlarga Parvardigorimizning rahmatlari yog'ilsin. Xolislik sari dasturining navbatdagi sonini tinglar ekansiz. Biz g'ariblarning ham haqimizga duo qilib qo'yishingizni so'raymiz. Chunki payg'ambar alayhisalom o'z hadis shariflarida duo ibodatdir deganlar. Bir mo'min boshqa birodariga yaxshilik tilab, Allohdan xolis so'rasa, inshaalloh Parvardigorimiz bu duoni ijobat aylaydi. Payg'ambarimiz siyratiga chizgilar. Ushbu sahifamiz orqali payg'ambar alayhisalomning siyratlari va hayotining nozik tafsilotlarini ommaga qulay va yengil uslub bilan tanishtirish niyatidamiz. 13 ta dastur orqali efirga uzatilayotgan ushbu sahifa islom olamining ko'zga ko'ringan adiblardan biri Abdulmalik Qosim tomonidan yozilgan Payg'ambarimiz uyida bir kun deb nomlangan kitobdan foydalanilgan. Hilm, muloyimlik va sabr. Zo'ravonlik, huquqlarni kuch ishlatib poymol qilish zolimlar alomatidir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'z haqqini olishda haqdorlarga yordam berish va adolat qoidalarini tuzib qo'ydilar. Holbuki payg'ambar alayhisalom ezgulik va ezgulik yo'lida Alloh subhanahu va taolo ato etgan buyurish va taqiqlashni joriy qildilar. Biz payg'ambar alayhisalomning uyida zulm, qattiqqo'llik, tajovuzkorlik va talon-tarojlik bo'lishidan qo'rqmaymiz. Oysha radhiyallohu anha dedi: Payg'ambar alayhisalom qo'llari bilan Alloh yo'lidagi jihoddan boshqa paytda na bir xotinlarini va na bir xizmatkorlarini urdilar. Shaxsiyatlariga nisbatan qilingan ishlardan o'ch olmas edilar. Allohning haromlarini qilingan paytdagina Alloh taolo uchungina intiqom olar edilar. Imom Ahmad rivoyat. Anas radhiyallohu anhudan: Men payg'ambar alayhisalom bilan yo'lda ketar edim. Payg'ambar alayhisalomning egnilarida chetlari dag'al qilib tikilgan najroniy to'n bor edi. Bir arobiy ul zotga yetib oldida payg'ambar alayhisalomning to'nlaridan qattiq tortdi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bo'yinlarida qattiq tortish oqibatida to'nning dag'al chetlari iz qoldirganini ko'rdim. Keyin u arobiy: Ey Muhammad, amr etgan huzuringdagi Allohning molidan menga ham berilsin dedi. Payg'ambar alayhisalom unga o'girilib qaradilar va kuldilar. Keyin unga berishga amr etdilar. Buxoriy va Muslim rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hunayn jangidan qaytganlarida arobiylar ehtiyojlarini aytib u zotga ergashdilar va bir daraxt oldiga siqib olib borib qo'ydilar. Payg'ambar alayhisalom tuyalarga mingan hollarda edilar. Haligi daraxt u zotning to'nlarini ilib oldi. Shu payt payg'ambar alayhisalom: To'nimni qaytarib beringlar. Sizlar meni baxillik qilishimdan qo'rqyapsizlarmi? Alloh nomiga ont ichib aytamanki, shu daraxtlar sonicha tuyalarim bo'lsa, o'rtangizda taqsim qilib berar edim. Keyin esa meni baxil, qo'rqoq va yolg'onchi emasligimni bilar edingiz dedilar. Imom Bag'aviy Sharhus Sunna kitobida keltirgan. Barcha ishlardagi muloyimlik, manfaatlarni bilish va zararlarni qaytarish ta'lim-tarbiyaning eng go'zal ko'rinishlaridandir. Sahobalarni g'ayirliklari tutdi. Chunki ular xato qilayotgan odamni ko'rib turishgan va unga inkor qilish uchun uning oldiga shoshishgan edi. Ular esa bunga haqli ham edilar. Biroq Halim payg'ambar alayhisalom ularni to'xtatdilar. Chunki bu ishni qilgan odam johil va unga qattiq inkor qilishning ortida zarar bor edi. Bu o'rinda Rasululloh alayhisolatu vassalamning qilgan ishlari to'g'riroq edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dedi: Bir arobiy masjidga bavul qildi, ya'ni siydi. Shunda sahobalar uni ayblash uchun o'rinlaridan turdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa uni o'z holiga qo'yinglar va bavul ustidan bir chelak suv qo'yinglar. Sizlar qiyinlashtiruvchi emas, yengillashtiruvchi qilib jo'natilgansizlar dedilar. Imom Buxoriy rivoyat. Payg'ambar alayhisalomning da'vat ichida qilgan sabrlari undan namuna olish, uning uslubini qo'llash va o'zi uchun o'ch olmaslikka chaqirmoqda. Oysha radhiyallohu anha Uhud kunidan ko'ra boshingizga og'irroq bir kun kelganmi deb savol berganida payg'ambar alayhisalom shunday javob berdilar: Sizning qavmingizdan ko'p narsa ko'rdim. Ularning eng og'iri
Aqaba kuni bo'lgan edi. Men o'zimni himoya qilish uchun Ibn Abdiyolil Ibn Abd Kilalga ko'ndalang qildim. U men xohlagan narsani qabul etmadi. Men u yerdan g'amgin holatda boshimni egib yurib, Karnus Saolibga yetib kelganimni sezmay qolibman. Boshimni ko'tardim, bir parcha bulut menga soya solib turar edi. Qarasam, u bulutda Jibril alayhissalom o'tiribdi. Shu payt u menga nido qildi. Alloh taolo qavmingizning sizga bergan javoblarini eshitdi va sizga tog'lar farishtasini qavmingiz haqida xohlagan narsangizga buyurishingiz uchun yubordi dedi. Tog'lar farishtasi menga nido qilib salom berdi va ey Muhammad, Alloh taolo qavmingizning sizga aytgan so'zlarini eshitdi. Men tog'lar farishtasiman. Robbingiz meni sizning huzuringizga meni xohlagan narsangizga buyurishingiz uchun jo'natdi. Siz nima xohlaysiz? Xohlasangiz ikki tog'ni ularning ustlariga yopib qo'yay dedi. Payg'ambar alayhisalom yo'q, men Alloh taolodan ularning pusht kamarlaridan Allohning o'zigagina ibodat qiladigan, unga biron narsani sherik qilmaydigan odamlarni chiqarishni umid qilaman dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyat. Ba'zi odamlar bugungi kunda da'vat ishida shoshqaloqlik qilib, hosilni tezroq olishni xohlaydilar. Nafs uchun o'ch olish da'vatga va uning ixlosiga putur yetkazadi. Shuning uchun ham ba'zi da'vatlar uning da'vatchilari o'rtasida mazkur ish yoyilgani uchun muvaffaqiyatsizlikka duchor bo'ldi. Axir sabr va tahammullik qayerda? Payg'ambar alayhisalom umid qilgan narsalari bir necha yillar o'tgandan hamda sabr va kurashlardan so'ng ro'yobga chiqmadimi? Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dedi: Men payg'ambar alayhisalomning Allohning payg'ambarlaridan birini, ularga Allohning salavoti salomlari bo'lsin, qavmi qonatgani, u qonni yuzdan artib Allohim qavmimni kechir, chunki ular bilmaydilar deb hikoya qilganlarini hali ham ko'rib turgandekman. Buxoriy va Muslim rivoyat. Kunlarning birida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan birga janozada edilar. Zayd ibn Su'na ismli yahudiy qarzini talab qilib, u zotning oldiga keldi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning choponlarining yoqasini jamlab tutib, g'azabnok holatida boqdi va "Hoy Muhammad, haqqimni bermaysanmi?" deb qo'pol so'zlarni ayta boshladi. Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu achchiqlanib Zaydga boqdi. Uning ko'zlari g'azabining qattiqligidan chanoqlardan chiqayozgandi. "Hoy Allohning dushmani, sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga men eshitgan so'zlarni aytib, men ko'rgan ishlarni qilyapsanmi? U zotni haq bilan yuborgan zotning nomiga ont ichib aytamanki, uning malomatidan cho'chimaganimda edi, sening kallangni qilichim bilan olar edim" dedi. Payg'ambar alayhisalom Umar radhiyallohu anhu ga xotirjamlik bilan boqdilar-da: "Ey Umar, men va u bundan boshqa narsaga muhtoj edik. Siz meni qarzni yaxshi o'tashga, uni esa qarzini chiroyli so'rashga chaqirishingiz kerak edi. Ey Umar, uni olib borib haqqini bering va 20 so' xurmoni ziyoda qiling" dedilar. Yahudi Zayd Umar radhiyallohu anhu ni 20 so' xurmoni oshirib bergandan so'ng, "Ey Umar, bu ortiqchasi nima uchun?" deb so'radi. Umar radhiyallohu anhu: "Payg'ambar alayhisalom sening qilgan g'azabing evaziga buni ziyoda qildilar" dedi. Zayd: "Ey Umar, meni taniysanmi?" dedi. Umar radhiyallohu anhu: "Yo'q, sen kimsan?" dedi. Zayd ibn Su'naman. Ruhoniymi? Ruhoniy. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nega unday muomala qilib bu so'zlarni aytding? Ey Umar, men payg'ambar alayhisalomning yuziga qaraganimda payg'ambarlik belgilarining ikkitasidan boshqa hammasini ko'rdim. Bu ikkisini sinab ko'rmagan edim. Halimligi jahliga g'olib keladimi va jahlining oshishi halimligini ziyoda qiladimi? Men endi u ikkisini sinab ko'rdim. Ey Umar, seni guvoh qilib aytamanki, Allohni Parvardigor, islomni din va Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar deb rozi bo'ldim. Yana seni guvoh qilib aytamanki, boyliklarimning yarmi Muhammad alayhissalomning ummatiga sadaqa bo'lsin. Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, ularning ba'zilari uchun bo'la qolsin, chunki sen ularning hammasiga yetkaza olmaysan. Zayd ba'zilariga bo'la qolsin dedi. Zayd Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldiga keldi va ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu, ya'ni Allohdan boshqa haq iloh yo'q va Muhammad uning bandasi va elchisi ekaniga guvohlik beraman dedi. U zotga iymon keltirib uni tasdiqladi. Hokim al-Mustadrak kitobida bu hadisni zikr qilib sahih degan. Biz bu holat, uning xotimasi va uzoq davom etgan suhbat haqida o'ylanib ko'raylik. Shoyat payg'ambar alayhisalomning odamlarga nisbatan qilgan sabrlari, ularni muloyimlik
va hilm bilan qanday da'vat etganlari, yaxshilik qilsalar qanday rag'batlantirganlari va ularga qanday quvonch ulashganlaridan o'rnak olsak. Oysha radhiyallohu anha dedi: Madinadan payg'ambar alayhisalom bilan birga umra qilish uchun chiqdim. Makka ga yetib kelgach, ota-onam fido bo'lsin, yo Rasululloh, namozni qasr, ya'ni 2 rakat qilib ham, to'la 4 rakat qilib ham o'qidim. Ro'zador ham, og'zi ochiq ham bo'ldim dedim. Payg'ambar alayhisalom: "Ey Oysha, yaxshi qilibsiz" dedilar va meni ayblamadilar. Nasai rivoyat. Payg'ambarimiz o'gitlari. Bugun juda ham dolzarb masalalardan biri xususida suhbatlashamiz. Navbatdagi gunoh kabira, sehr, folbinlik va munajjimlik zamonamizning boshiga bitgan balo bo'ldi desak xato qilmaymiz. Sehrgar shak shubhasiz kofir bo'ladi. Chunki Alloh taolo Baqara surasining 102-oyatida balki odamlarga sehr o'rgatadigan shaytonlar kofir edilar degan. Mal'un shaytonning odamlarga sehr o'rgatishdan ko'zlagan birdan bir maqsadi ularning mushrikka aylanishlaridir. Alloh taolo Harut va Marut haqida xabar berib shunday deydi: Holbuki u farishtalar, biz faqatgina fitnamiz, ya'ni odamlarni aldab imtihon qilish uchun yuborilganmiz, bas biz aytgan narsalarni qilib kofir bo'lib qolma demasdan turib hech kimga hech narsa o'rgatmas edilar. Va o'shalardan Harut va Marutdan xotinning orasini buzadigan narsalarni o'rganadilar. Lekin ular, ya'ni yahudiylar, Allohning iznisiz hech kimga zarar yetkaza olmaydilar. Ular o'zlariga hech foydasiz, bilaks zararli narsalarni o'rganadilar. Axir Allohning kitobi o'rniga sehrni almashgan kimsalarga oxiratda hech qanday nasiba yo'q ekanini bilgan edilar-ku. Baqara surasi 102-oyat. Ko'plab gumroh kimsalarning sehrga aralashib yurganiga guvoh bo'lamiz. Ular sehrni faqatgina harom deb o'ylaydilar va uning kufr ekanligini his qilmaydilar. Bu hol ayniqsa er-xotin orasidagi munosabatlarda issiq-sovuq va shu kabi narsalarni qilishda yaqqol namoyon bo'ladi. Ular bu ishlarida aksariyat qismi shirk va kufr bo'lgan so'zlarni qo'llaydilar. Sehrgarning jazosi o'lim, qatl etmoq. Chunki u Allohga kufr keltirgan yoki shunga yaqinroq o'xshash ish qilgan o'ladi. Payg'ambar alayhisalom 7 ta halokat qiluvchi gunohlardan saqlaninglar deb ulardan biri sehr ekanligini bayon qilganlar. Buxoriy hamda Muslim rivoyati. Har bir banda Alloh taolodan qo'rqishi va dunyo va oxiratini kuydirib yuboradigan buningdek ishlardan saqlanishi lozim. Jundub radhiyallohu anhu aytgan ekanlar: sehrgarning jazosi qilich bilan chopib tashlash. Mujol ibn Uboda aytadi: Umar radhiyallohu anhudan vafot etishlaridan 1 yil oldin maktub oldik. Unda sehrgar erkagu sehrgar ayolning har birini o'ldiringlar deyilgan edi. Ahmad, Abu Dovud rivoyati. Vahb ibn Munabbih aytadilar: Alloh azza va jalla mendan o'zga iloh yo'q. Sehr qilgan va sehr qildirgan, fol ochgan va fol ochirgan, shumlangan va shumlantirgan kimsalar mendan emas deydi, deb ayrim kitoblarda o'qidim. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu folbin sehrgar, sehrgar esa kofirdir deganlar. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu aytadilar: Payg'ambar alayhisalom dedilar: 3 toifa odam jannatga kirmaydi. Mast qiluvchi narsaga odatlanib qolgan kimsa, qarindosh urug'lar bilan aloqani uzgan kimsa va sehrni tasdiqlovchi kimsa. Ahmad ibn Hibbon hamda Hokim rivoyat. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar: Albatta afsun o'qish, tumor taqish va issiq sovuq qilish shirkdir. Ibn Hibbon, Hokim rivoyat. Kimki tumor yoki munchoq taqib va ko'z tegishidan saqlaydi deb e'tiqod qilsa, shirk keltirgan bo'ladi. Issiq sovuq esa Alloh taolo taqdiriga ta'sir qiladi deb e'tiqod qilishadi. Bu ham shirkdir. Xitobiy radhiyallohu anhu aytadilar: Agar Qur'on yoki Alloh taoloning ismlari bilan dam solsa bu mumkindir. Chunki payg'ambar alayhisalom Hasan va Husayn radhiyallohu anhumoga dam solib, sizlarni Allohning to'liq kalimalari ila har bir shayton va hasharotdan va har bir yomon ko'zdan o'z panohida saqlashini so'rayman der edilar. Hokim rivoyati. Alloh panoh so'ralguvchi zot, suyanishga loyiq zot ham udir. Mavzuni navbatdagi gunoh kabira, folbin va munajjimni tasdiqlash davom ettiradi. Ey inson, o'zing aniq bilmagan narsaga ergashma. Chunki quloq, ko'z, dil bularning barchasi to'g'risida har bir inson mas'ul bo'lur. Ya'ni eshitgan, ko'rgan va ishongan har bir narsasi uchun kishi qiyomat kuni javob beradi. Al-Isro surasi
36-oyat. Ey inson, o'zing aniq bilmagan narsaga ergashma oyatining tafsirida kalbiy bilmagan narsang haqida gapirma degan bo'lsalar, xatoda eshitmagan narsangni eshitdim, ko'rmagan narsangni ko'rdim, bilmagan narsangni bildim demagin deganlar. Chunki quloq, ko'z, dil bularning barchasi to'g'risida har bir inson mas'ul bo'lur oyatini tafsir qilib, Ibn Abbos radhiyallohu anhu Alloh bandalaridan bu a'zolarni qanday ishlarga ishlatganini so'raydi deganlar. Bu oyat karima halol bo'lmagan narsaga qarash, harom narsani eshitish va joiz bo'lmagan narsani iroda qilishdan qaytarishga hujjat bo'ladi. Allohu a'lam. U zot g'aybni bilguvchidir. Bas o'z g'aybidan biron kimsani ogoh qilmas. Faqat o'zi rozi bo'lgan payg'ambarnigina o'zining g'aybidagi sir asrorining ayrimlaridan ogoh etar. Jin surasi 26-27-oyatlar. Mazkur oyat karima yulduzlar g'aybga dalolat qiladi deb iddao qilgan kimsa kofir bo'lishiga dalildir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhisalom aytdilar: kimki bashoratgo'y yoki folbinning oldiga borib aytayotgan gapini rost deb bilsa, u shubhasiz Muhammadga tushgan narsaga kufr keltiribdi. Abu Dovud, Nasai hamda Ibn Majah rivoyat. Zayd ibn Xolid Juhani radhiyallohu anhu aytadilar: payg'ambar alayhisalom biz bilan bomdod namoz o'qidilar. Tuni bilan yomg'ir yog'ib chiqqan edi. Namozni o'qib bo'lgach odamlarga yuzlanib, Robbingiz nima deganini bilasizlarmi dedilar. Ular Allohning rasuli bilguvchiroqdir deb javob berishdi. Payg'ambar alayhisalom dedilar: u zot aytdiki, bandalarimdan ayrimlari menga iymon keltirib, ayrimlari kufr keltirib tong orttirdi. Kimki Allohning fazli va rahmati ila bizga yomg'ir yog'di desa, u menga iymon keltirib yulduzlarga kufr keltiribdi. Ammo kimki bu hodisalar shamol bulut bo'lib bizga yomg'ir yog'di desa, u menga kufr keltirib osmonlar yulduzlarga iymon keltiribdi. Muttafaqun alayh. Ulamolar aytadilarki, agar bir musulmon falon hodisa bo'lib yomg'ir yog'di desa va bu gapini shu hodisa, masalan, havo bulut bo'lishining o'zi yomg'irni paydo qiladi, vujudga keltiradi va yomg'ir yog'averadi degan ma'noda aytgan bo'lsa, u shubhasiz murtad bo'lib kofirga aylanadi. Agar bu gapni shu hodisa yomg'ir yog'ishining alomati, odatda shu hodisa bo'lganda yomg'ir yog'adi, biroq yomg'irning yaratuvchisi Alloh taolo va u Allohning fazli ila yog'adi degan ma'noda gapirgan bo'lsa, kofir bo'lmaydi. Har qanday holatda ham bu jumla kofirlar gapi bo'lgani bois uni aytish makruhdir. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: kimki bashoratgo'yning oldiga borib, undan biron narsani so'rasa va uni tasdiqlasa, 40 kungacha uning bironta ham namozi qabul qilinmaydi. Muslim rivoyat. Oysha radhiyallohu anha aytadilar: odamlar payg'ambar alayhisalomdan folbinlar haqida so'rashdi. U zot radhiyallohu anha ular haq emaslar dedilar. Ular: yo Rasululloh, ular gohida shunday gaplarni aytadilarki, u haq bo'lib chiqadi deyishdi. Payg'ambar alayhisalom bu haq kalimani jin o'g'irlab, o'g'rincha bilib oladi-da, uni do'sti bo'lmish folbinning qulog'iga quyadi. Folbinlar esa unga 100 ta yolg'onni aralashtirib yuboradilar dedilar. Muttafaqun alayh. Oysha radhiyallohu anhodan payg'ambar alayhisalom aytdilar: farishtalar bulutga tushadilar va osmonda hukm qilingan ishni zikr qiladilar. Shayton o'g'rincha quloq tutib eshitib oladi-da, uni folbinlarga vahiy qiladi, uqtiradi. Ular esa unga o'zlaridan 100 ta yolg'on qo'shib yolg'on gapiradilar. Buxoriy rivoyat. Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhisalom aytdilar: kimki yulduzlar ilmidan, munajjimlikdan bironta ilmni egallasa, sehrning bir bo'lagini o'g'irlagan bo'ladi. U ziyoda bo'lgan sayin bu ham ziyoda bo'laveradi. Abu Dovud rivoyat. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu aytganlar: folbin sehrgar, sehrgar esa kofirdir. Alloh taolodan dunyoy oxiratda ofiyat va panoh tilaymiz. Hikmatli so'zlar. Kishilarning eng holi ayanchlisi ko'p ma'rifatga ega, oliy himmatli biroq qudrati oz kishidir. Ulamolar bilan o'tirsang gapirishdan ko'ra tinglashga harisroq bo'l. Men Allohdan boshqa yordamchi topolmagan insonga zulm qilishdan hayo qilaman. Muoviya. Kishi 3 xislatga ega bo'lmaguncha olim bo'la olmaydi. O'zidan ilmda past insonni haqir sanamaydi, o'zidan yuqori insonga hasad qilmaydi, ilmiga haq olmaydi. Ilmi bilan kim peshvolikni istasa, juda ko'p ilmdan quruq qoladi. Sufyon Savriy. Dono olim kishilarni ilmiga xomushligi va vaqor vazminligi bilan chaqiradi.
Espasda olim vaysaqiligi bilan kishilarni ilmidan haydaydi. Luqmon. Olim kishiga ta'lim bersa, qo'pol bo'lmasligi, ta'lim berilsa or qilmasligi yaxshidir. Sufyon ibn Uyayna. G'azabning izzat g'alabasidan uzoq bo'l. Chunki u uzr izhor qilmoq xorligiga eltguvchidir. Olim ilmiga amal qilmasa, mav'izasi dillaridan yomg'ir qatralari silliq toshdan toygandek toyib ketadi. Odamiylik oshkor holda qilishdan hayo qiladigan narsangni pinhonda qilmasligingdir. Muhammad ibn Imron. Yaxshi xulq ko'p yomonliklarni berkitadi. Xuddi yomon xulq ko'p yaxshiliklarni berkitganidek. Mustafa Siboy. Bugungi kun. Bugungi kun odamlari sehrgarlik va xolbinlik hamda munajjimlik balosi bilan balolangan. Bu hol shu qadar keng rivoj olganki, ommaviy axborot nashrlari ham munajjimlar bashoratiga alohida e'tibor qaratib, odamlarning yulduziga qarab fol ochish bilan ovora. Allohning kalomi, Payg'ambar alayhisolamning hadis shariflari bir chetda qolib, odamlar shaytonga rostmana shogird tutingan folbinlarning so'zlariga quloq soladilar. Yuqorida gunoh kabira rukni ostida kelgan xabarlarda bir hadis e'tiborimizni o'ziga tortdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida folbinning oldiga borib, uning gapini tasdiqlagan kishi dindan chiqishini aytganlar. Nima uchun endi faqat borgan odam emas, balki borib gapini tasdiqlagan kishi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Gap bu yerda folbinning oldiga borishda emas, balki uning gapini tasdiqlashda. Iymon haqida ketmoqda gap. Folbinlarning oldiga borgan kishilar turli maqsad bilan borishadi. Ularning aksari kelajagini bilishga qiziqadi, ammo oddiy bir farosat bilan o'ylab ko'rishmaydiki, borayotgan joylarda o'tirgan odam xuddi o'zlari kabi bir odam. Agar folbin bo'lib kelajakni bilsalar, nima uchun turli konlarni topib, lotereyalarni o'ynab boyib ketmaydilar? Nima uchun kambag'al va xor bo'lib yashaydilar? G'aybni biladigan odamga yarashadimi bu holat deb o'ylab ham ko'rilmagan alamli holat. Yaqinda bir tabib akamiz oddiy hikoyani, bo'lgan voqeani so'zlab berdilar. Ularning oldiga bir yigit kelibdi. Bozorda yurganda odamlar hazillashib, yigitni tabibning oldiga jo'natishgan ekan. Akamiz, "Xo'sh keling, qanday maqsad ila keldingiz?" desalar, "Hali yigit amakimni o'ldirib bering" debdi. Tabibning hayronligi oshibdi. "Iya, kim aytdi sizga meni odam o'ldiradi?" deb. Yigit, "Yo'q, noto'g'ri tushunib qoldingiz shekilli, men amakimni issiq sovuq qilib bering demoqchi edim" degan so'zni aytibdi. Keyin ma'lum bo'lishicha, tabibning oldiga kelib qolgan yigit bir necha kundan beri amakisi bilan janjallashib yurgan ekan. Bunga sabab albatta uzoq mahallada yashovchi folbin xotin bo'lgandi. Tabib akamiz ko'pni ko'rgan, bu sohada katta firib ishlari bo'lib turishini bilgani bois, yigitga bo'lgan voqeani ipidan ignasigacha tushuntirgan bo'ldi. Haqiqatan ham voqea aslida shunday rivoj olganligi ma'lum bo'ldi keyinroq. Demak, tinglang, juda ham oddiy voqea. Yigit adashib folbinning oldiga boradi. Ertangi kunini bilmoq niyatida albatta. Folbin esa tayyor go'sht kelgandan foydalanib yigitning yashash joyini yaxshilab bilib oladi. Amakisi bilan yashayotgan yigit chiqib ketayotganda folbindan darvozasi ostonasiga bir dam solingan suyakni ko'mib qo'yish vazifasini oladi. Yigit borib shu ishni qiladi. Keyin folbinning odamlari yigit yashaydigan xonadonga borib, amakisi va xotini tezlik ila fol ochtirishi zarurligini uqtirishadi. Hech narsadan bexabar folbin shoshilinch yetib kelgan amakini hayratga soladi, chunki umuman notanish xonadon haqida ishonarli fol ochardi. "Sizning uyingizda bir yigit yurar ekan-a?" deydi oxirgi yurishga o'tgan folbin. "O'sha yigit o'lib ketgan akangizning o'g'li bo'ladi, falon joyda ishlaydi, yaqinda uylanmoqchi bo'lib yuribdi. U sizning o'limingizni istab, har xil ishlarga qo'l urgan. Mana shu yerda amaki sapchib tushadi. Bo'lmagan gap, jiyanim tuppa-tuzuk yigit, uning qo'lidan bu ish kelmaydi." "Xo'p, mayli" deydi folbin. "Borib unda darvoza ostiga ko'mib qo'yilgan suyaklarni bir ochib ko'ring-chi." Amaki laqqa tushadi qo'yadi, chunki e'tiqodsiz odam bunday paytda boshqa chora topa olmaydi ham. Bir-biriga bildirmasdan bir folbinning oldiga kelgan amaki jiyan kamida million so'mlik xarajat qilib qo'yishadi. Oxir-oqibat folbin bitta mijozidan voz kechadi, ya'ni yigitdan. Shuning uchun amakisini o'ldirishga shay turgan yigit boshqa folbin qidirib tabib akamizning oldiga kelib qoladi. Masala oydinlashgandan so'ng yigit uyiga qaytdi. Amakisiga bo'lgan voqeani so'zlab bergan edi. Xonadon sohiblari haqiqatan ham folbinning tuzog'iga ilinganliklarini anglashdi.
hammasini yaxshilab o'ylab ko'rib, juda ham tuban holatga tushib qolganliklariga aqlan yetishdilar. Yaxshiyamki Allohning xohishi bilan yigit iymon e'tiqodli tabib uyiga kelib qolgan ekan. Aks holda bunday voqealar ayni paytda juda ko'payib ketgan. Buning sababini o'rganish uchun yana o'sha hadis sharifga murojaat qilamiz. Sarvari koinot sollallohu alayhi va sallam folbinning oldiga borib, uning gapini tasdiqlagan kishini murtad demoqdalar. Demak, bu yerda gap iymon, e'tiqod haqida ketmoqda. Inson tabiiy ehtiyojlari mahsuli hisoblanadi. Agar uning qorni ochsa, albatta nimadir yeydi. Halol yo'l bilan topmasa, haromi bilan ozuqalanadi baribir. Nafsni qondirmasdan uning iloji yo'q. Balog'atga yetganlar yo nikohlanib shahviy nafslarni qondirishadi yoki zino qilishadi. O'rtada yo'li yo'q. Inson vujudida qalb degan bir javhar bor. U sig'inishga, qullik qilishga ehtiyoj sezadi. Shuni yaxshi bilib olaylikki, Allohga sig'inmagan banda baribir nimagadir kimgadir sig'inadi. Allohning taqdiridan rozi bo'lmagan banda kimningdir so'zlaridan rozi bo'ladi va ana shu so'zlarga ishonadi. Shuning uchun ham Payg'ambar alayhisalom folbinning so'zini tasdiqlagan kishini dindan chiqadi deganlar. Shu birgina amal ila inson kofir bo'lishi turgan gap. Folbinning aytayotgan so'zlari 100% to'g'ri chiqib qolsa ham, uning so'zlariga mu'min odam ishonmaydi. Chunki Alloh va uning rasuli buni qat'iy ravishda taqiqlagan. Ba'zan insonlarni sinash uchun folbin va munajjimlarning so'zlarini amalga oshiradi Alloh taolo. Xuddi shayton bir odamning ko'ziga qo'lini tiqib olib, folbinning oldidan chiqqanida qo'yib yuborgani singari. O'sha odamning ko'zi tuzalib ketadi-da, u buni folbin amalga oshirdi deb o'ylaydi. Bu yerda gap iymon, e'tiqod, ishonch ustida ketmoqda. Bu savdo qattiq savdo hisoblanadi. Hozirgi kunda munajjimlar bashoratiga qarab ish rejalashtiradigan, gazeta nashrlarida chop etilgan bashoratlarga ishonib, kelgan sovchini qaytarib yuborayotgan yurtdoshlarimizga xitobimiz shuki, Allohga qayting. Muhammad alayhissalom qaytargan va oxiri abadiy do'zax bo'ladigan yo'lni tark eting. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo har bir odamning taqdirini yaratilishidan 50 ming yil oldin yozib qo'yganini aytib ketganlar. Bu taqdirni hech kim o'zgartira olmaydi. Folbinlarga qatnayotgan opalarimiz, singillarimizning shu bugundanoq bu yo'ldan qaytishlarini so'raymiz. O'zingiz o'ylab ko'ring, nima uchun folbinlar hamisha xor va g'arib xonalarda yashashadi? Nima uchun ular kelajakni aytib berish uchun o'zlarida jur'at topishadi-yu, oyoqlari ostida turgan konlarni topib boyib ketmaydilar? Mayli, bu ham og'irdir. Nega birgina lotereya qog'ozini olib, 0.1 millimetr narida turgan yozuvni o'qib, Nexia yo Damas egasi bo'lib olishmaydi? Nega? Chunki ular kelajakni hech qachon bila olishmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu ilm faqat o'zida ekanligini aytgan. Alloh bilan Allohning ilmini talashayotgan bandalar albatta xor bo'lajak. Shu mal'un, iflos va jirkanch mahluqlarning oldiga borib, iymon va e'tiqodni poymol qilmaylik azizlar. Kimki shu ishni qilgan bo'lsa, shu bugunoq tavba qilsin. Alloh kechiruvchi zot. Ulgura olmay qolsa, Allohning o'zi asrasin, qiyomatda Muhammad alayhisalomga tushgan dinda turmaydi. Hammaga yaratgandan tavfiq va ofiyat so'rab qolamiz. Albatta u saxiy va marhamatli zotdir. Hissiyot olami. Bugungi dasturimizda asosan sehr va uning oqibatlari, musibatlari haqida so'z bordi. Sehrning qattiq gunoh bo'lishiga eng katta sabab uning olib boradigan manzili Allohga shirk keltirish bo'ladi. Allohga shirk keltirganlar esa abadiy jahannam o'tinlariga aylanadilar. Allohning o'zi bu balolardan asrasin. She'riyat bo'stonida shu mavzudagi she'rni topdik. Bir tinglab ko'ring. Inson tabiati qiziq yaralgan, uning atrofi o'ng so'lga o'ralgan, har qanday gunohga turli qaralgan, shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Sizga notanishmiz yo oshnadirmiz, choyingiz icharmiz, noningiz yermiz, ehtimol namozni o'qirsiz dermiz. Shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Istalgan gunohga kerak harakat, istalgan gunohga kerak xarajat, ammo bir gunoh bor na harakat va na xarajatsiz. Ushbu kabiraga bizda yo'q toqat, shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Bu yo'lga nisbatan yo'q bizda shavqat, shundan uzoq bo'ling iltimos faqat. Bizdan bu yo'l uchun kutmang muruvvat, shirkka yo'q bizlarda aslo murosa.
tinglabon kalima aytishingizni, kutamiz tinmasdan daydishingizni, hattoki zinodan qaytishingizni shirkka yo'q bizlarda aslo murosa, riboyu o'g'rilik, zulm, fosiqlik, jallodlik, nomardlik, olg'ir, notiqlik, bir amallab mumkin chidab bermoqlik shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Tushuning bu hukm o'qilgan mahal insu jin bir bo'lib qattiq sinalgan, Alloh kechirmas bir gunoh sanalgan shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Biz ham sizdek oddiy odammiz axir, gunohdan ma'sum bir joyimiz yo'qdir, har qanday holatda bo'lsa ham og'ir shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Sizga ham bizga ham bir erur butan, aslida jannatdir biz uchun vatan, qochamiz do'zaxning manguligidan shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Qalbimiz ba'zida yomonlik ko'zlar, tilimiz gohida gumonlik so'zlar, boshimiz kundada tursa ham do'stlar shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Rozimiz ne yozuq ekan taqdirda, qalbimiz sururda, ko'ngil huzurda, Allohga hamd bo'lsin shirk to'la yerda shirkka yo'q bizlarda aslo murosa. Alloh subhanahu va taologa beadad shukrlar bo'lsin. O'zini taniydigan bandalardan qilib qo'ygani uchun. Allohga shukronalar. Dunyo shirk va ma'siyat botqog'iga botib yotgan bir paytda bizni sof e'tiqodli, iymonli, faqat o'zigagina ibodat qiladiganlardan qilib qo'ygani uchun. Alloh subhanahu va taologa olqish va maqtovlarning barchasi. Bizni Qur'on oyatlari va hadis shariflar asosida yashashga intiladigan, shu yo'lda fikrlaydigan va ushbu yo'lni jamiki yo'llardan ustun qo'yadigan mo'min qilib yaratgani uchun. Allohga hamd aytish bilan birgalikda undan so'raymizki, bizning farzandlarimiz ham oq va qorani taniydigan, shirk yo'llarining yaqiniga ham yo'llamaydigan, ahli tavhid holda yashab, kalima-i shahodat topib, vafot topadigan bandalardan bo'lishsin. Zurriyotlarimiz ichida sehrgar, folbin, munajjim va shunga o'xshash yaramas toifa vakillari chiqmasin. Allohim deb qolamiz. Bizni tinglaganlar, ularning avlodlari ham Allohni yakka yagona iloh deb boshini sajdaga qo'yadiganlardan bo'lishini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz siyratiga chizgilar. Ushbu sahifamiz orqali payg'ambar alayhisolamning siyratlari va hayotining nozik tafsilotlarini ommaga qulay va yengil uslub bilan tanishtirish niyatidamiz. 13 ta dastur orqali efirga uzatilayotgan ushbu sahifa islom olamining ko'zga ko'ringan adiblardan biri Abdulmalik Qosim tomonidan yozilgan Payg'ambarimiz uyida bir kun deb nomlangan kitobdan foydalanilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning taomlari. Dasturxonlar va qozon tovuqlar xalqning yuqori tabaqasi va boshliqlarining uylarida borib kelaveradi. Yurtlar va odamlar ummatning payg'ambari Muhammad alayhissalomning qo'li ostida. Tuyalar ustida oziq-ovqatlari yuklangan holdagilar u zotning oldlarida oltin kumush to'lib toshar edi. Aytingchi, payg'ambar alayhissalomning yeb ichishlari qanday bo'lgandi? Podshohlar hayoti kabi edimi yoki ulardan ko'ra buyuk va azamatli edimi? Davlatmand boylarning ovqatlari kabi edimi yoki ularnikidan yaxshiroq edimi? Siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning taomi, uning ozligi va soddaligini ko'rganingizda hayratga tushmang. Anas radhiyallohu anhu bizga rivoyat qilib dedi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldida kamdan kam holatlarda non va go'sht peshinlik yoki kechki ovqat paytida jamlangan. Imom Ahmad rivoyat. Payg'ambar alayhisalom juda ham qiyinchilik bilan qorinlarni to'ydirar edilar, yoxud faqat mehmonlar bilangina qorinlarni to'ydirar edilar. Unda ham mehmonlarning ko'ngli uchun majbur qorinlarni to'ydirgan edilar. Oysha radhiyallohu anha dedi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etgunlariga qadar u zotning oila a'zolari ketma-ket 2 kun arpa noniga to'ymaganlar. Imom Muslim rivoyati.
Boshqa bir rivoyatda esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oila a'zolari Madinaga kelgandan so'ng ketma-ket 3 kecha bug'doy noniga to'ymadilar, toki ul zot qabz ruh bo'ldilar. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yeydigan biron narsa topa olmay och uxlar edilar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu dedi: Payg'ambar alayhisalom va uning oilasi ketma-ket kechalarda kechki ovqat uchun biron narsa topa olmasdan och uxlar edilar. Ularning noni ko'proq arpa noni edi. Imom Tirmiziy rivoyati. Gap ozlik va tanqislikda emas, chunki boyliklar payg'ambar alayhisalomning qo'li ostida to'lib toshgan va huzuriga yuklar ortilgan tuyalar kelar edi. Lekin Alloh taolo payg'ambari sallallohu alayhi va sallam uchun mukammal va eng to'g'ri hayotni tanlagan edi. Uqba ibn Horis radhiyallohu anhu dedi: Payg'ambar alayhisalom biz bilan birga asr namozini o'qidilar, keyin shoshilib uylariga kirib ketdilar. Hech qancha vaqt o'tmadi hamki qaytib chiqdilar. Bo'lgan holat haqida men so'radim yoki boshqa odam so'radi. Payg'ambar alayhisalom uyda sadaqadan bo'lgan oltinni qoldirgan edim. Uni kechasi bilan olib qolishni yoqtirmadim-da, taqsim qilib yubordim dedilar. Imom Muslim rivoyati. Hayratomuz saxovat va misli ko'rilmagan ihsonkorlik bu ummatning payg'ambari sallallohu alayhi va sallamda mujassam edi. Anas radhiyallohu anhu dedi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islomga kirish evaziga har narsadan so'rasalar berardilar. Hatto bir kishi kelganda ikki tog' orasidagi qo'ylarni berdilar. U odam qavmi oldiga borib: "Ey qavmim, musulmon bo'linglar. Albatta Muhammad kambag'allikdan qo'rqmagan kishilarning ihsonini qilmoqda" dedi. Imom Muslim rivoyati. Mana shu ihson va saxovat sohibi bo'lgan payg'ambarining ahvoli haqida tafakkur qilib ko'ring. Anas radhiyallohu anhu boshqa bir hadisda aytadi: Payg'ambar alayhisalom vafot etgunlariga qadar na xon ustida ovqatlandilar, na yupqa non yedilar. Imom Buxoriy rivoyati. Oysha radhiyallohu anhoning huzuriga payg'ambar alayhisalom kelar va ovqatingiz bormi der edilar. Oysha radhiyallohu anho yo'q deb aytsa, men bugun roza tutdim derdilar. Imom Muslim rivoyati. Bir yoki 2 oy o'tar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xonadoni faqat xurmo va suv bilangina kun kechirar edi. Imom Buxoriy hamda Muslim rivoyatlari. Taomlari va taom turlarining ozligiga qaramay, payg'ambar alayhisalomning oliy axloqi va islomiy odobi Allohning ne'matiga shukronalar keltirish, taomni tayyorlaganlarga minnatdorchilik bildirish, xato qilsalar ayblamaslikka undar edi. Chunki u xato qiluvchi tirishgan, biroq xato qilganda, shuning uchun ham payg'ambar alayhisalom taomni ayblamas, pishiruvchini malomat qilmas, bor narsani rad, yo'q narsani talab qilmas edilar. Ummat payg'ambari sallallohu alayhi va sallamning g'ami qorni va ovqati emas edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dedi: Payg'ambar alayhisalom hech qachon taomni ayblamaganlar. Agar xohlasalar yeganlar, xohlamasalar yemaganlar. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Sevgili do'stlarimiz uchun ko'zga ko'ringan olimlardan birining so'zlarini muxtasar qilib keltirmoqchimiz. Yeyish va kiyinishdagi eng yaxshi yo'l Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yo'lidir. Payg'ambar alayhisalom imkoni bo'lgan narsani ishtaha qilsa yer, bor narsani qaytarmas, yo'q narsani talab qilmas edilar. Agar non va go'sht hozir bo'lsa yer edilar. Agar meva, non va go'sht hozir bo'lsa yer edilar. Agar xurmoning o'zi yoki nonning o'zi hozir bo'lsa yer edilar. Agar 2 xil taom hozir bo'lsa, men 2 xil taomni yemayman demas, lazzatli va shirali taomlardan bosh tortmas edilar. U zotning so'zlaridan: lekin men roza ham tutaman, og'zim ochiq ham bo'ladi, kechalari namoz uchun turaman ham, uxlayman ham, xotinlarga men uylanaman ham, go'sht ham yeyman. Bas kim mening sunnatimdan yuz o'girsa, u mendan emas. Alloh taolo halol narsalarni yeyish va Alloh taologa shukr etishga amr etdi. Shuning uchun ham halol narsalarni harom qilgan odam haddidan oshgan, Allohga shukr qilmagan odam esa Allohning haqqini zoyi qilgan tambal bo'ladi. Payg'ambar alayhisalomning yo'li eng to'g'ri yo'ldir. Undan burilish esa ikki tarafga olib boradir. Isrof qilgan va ma'siyatlaridan ado etishdan yuz o'girgan, mayilliklarga berilgan insonlar. Ikkinchisi esa halol narsalarni harom qilgan, Alloh taolo buyurmagan rohiblikni o'ylab topgan insonlar. Holbuki islom dinida rohiblik yo'qdir. Olim davom etib shunday deydi: har bir halol yoqimlidir, har bir yoqimli haloldir. Alloh taolo bizga yoqimli narsalarni halol qilib, iflos narsalarni harom qildi.
uning yoqimliligi biz uchun foydali va lazzatli bo'lishidir. Alloh taolo bizga zararli bo'lgan har bir narsani harom qildi, foydali bo'lgan har bir narsaga ruxsat berdi. Keyin yana shunday deydi: odamlar yemoq, kiymoq, ochlik va to'qlikda turlicha bo'ladilar. Hattoki bir kishining holi ham turlicha bo'lishi mumkin. Biroq amallarning eng yaxshisi Alloh taologa itoatli va qilgan odamga foydali bo'lganidir. Boshqalarning sharafini himoya qilish. Majlislarning eng yaxshisi ilm va zikr o'tirishlaridir. Agar shu majlisda odam farzandining sarasi va ummat muallimi o'zining so'zlari, ta'limlari va o'gitlari bilan ishtirok etsalar nima deysiz? Payg'ambar alayhisalom majlislarining sof va siratining tozaligi sababli xato qilganlarni tuzatar, bilmaganlarga o'rgatar, g'ofil qolganlarni ogohlantirar va majlislarda faqatgina yaxshiliklarnigina qabul qilar edilar. Agar birovga quloq solsalar jim eshitar, biroq g'iybatni qabul qilmas, chaqimchilik va tuhmatlarga rozi bo'lmas edilar. Itbon ibn Malik radhiyallohu anhu dedi: Payg'ambar alayhisalom mening uyimda namoz o'qib bo'lganlaridan keyin uydagilardan biri Malik ibn Duxshun qayerda dedi. Bir kishi u Alloh va Rasulini yaxshi ko'rmaydigan munofiqdir dedi. Payg'ambar alayhisalom unday dema, ko'rmaysam u la ilaha illalloh degan va u bu bilan Allohning yuzini xohlaydi. Dar haqiqat Allohning yuzini umid qilib la ilaha illalloh degan odamni jahannamga harom qildi dedilar. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Payg'ambar alayhisalom yolg'ondan guvohlik berish va huquqlarni tortib olishdan ogohlantirar edilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam katta gunohlarning kattarog'ini aytib beraymi dedilar. Biz ha ey Rasululloh dedik. Allohga sherik qilish va ota-onaga oq bo'lish dedilar. Yon boshlagan edilar, o'tirib oldilar. Ogoh bo'linglar, yolg'on guvohlik berish dedilar. Bu so'zni takrorlayverdilar, hatto koshki sukut saqlasalar deb qoldik. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Ummul Mu'minin Oysha radhiyallohu anhoga muhabbatlari buyuk bo'lsa-da, Payg'ambar alayhisalom g'iybat qilishlarini inkor qildilar va g'iybatning katta xatarlarini bayon qildilar. Onamiz shunday deganlar: Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Sofiyaning bunday bo'lishi yetarlidir dedim. Ba'zi roviylar bu so'zlari bilan Sofiya radhiyallohu anhoning bo'yi pastligidan kinoya qildilar dedilar. Payg'ambar alayhisalom siz shunday bir so'zni aytdingizki, agar uni dengiz suviga aralashtirilsa, dengiz suvining barchasini buzar edi dedilar. Imom Abu Dovud rivoyati. Payg'ambar alayhisalom birodarlarining sharaflarini himoya qilgan odamga bashorat berib dedilar: Birodarining sharafini g'iybatdan himoya qilgan odamni jahannam azobidan ozod qilish Alloh taoloning zimmasidagi haqdir. Imom Ahmad rivoyati. Payg'ambarimiz o'gitlari. Bugun juda ham dolzarb masalalardan biri xususida suhbatlashamiz. Navbatdagi gunoh kabiraning nomi jonzotlarining rasmini chizish deb nomlanadi. Alloh taolo Ahzob surasining 57-oyatida shunday deydi: Albatta, Allohga va uning payg'ambariga ozor beradigan kimsalarni Alloh dunyoda ham oxiratda ham la'natlagandir va ular uchun xor qilguvchi azobni tayyorlab qo'ygandir. Ikrima ushbu oyatni tafsir qilar ekanlar, ular rasm chizadigan kimsalardir deganlar. Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom aytdilar: Albatta ushbu rasmlarni chizgan kimsalar qiyomat kunida azoblanadilar va ularga yaratgan narsalaringizni tiriltiringlar deyiladi. Muttafaqun alayh. Oysha radhiyallohu anha aytadilar: Payg'ambar alayhisalom bir safardan qaytib keldilar. Men devorning bir chetiga suratli parda osib qo'ygan edim. Payg'ambar alayhisalom uni ko'rgach yuzlari o'zgardi va: Ey Oysha, qiyomat kunida Alloh huzurida eng qattiq azobga giriftor bo'ladigan insonlar Allohning mahluqotlariga biron narsani o'xshatadigan, ya'ni rasmini chizadigan kimsalardir dedilar. Pardani bo'lib, undan bitta yoki ikkita yostiq yasadik. Muttafaqun alayh. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom: Har bir musavvir do'zaxdadir. Chizgan har bir suratiga jon beriladi-da, ular jahannamda musavvirni azoblaydilar dedilar. Muttafaqun alayh. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom aytdilar: Kimki dunyoda bironta rasm chizsa, qiyomat kunida unga chizgan narsasiga ruh puflash, jon kiritish yuklatiladi, buyuriladi. U esa jon kirituvchi emas. Ushbu hadis ham
olimlar tomonidan ittifoq qilingan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhisalom aytdilar: Alloh taolo mahluqotlarimga o'xshash narsalar yaratmoqchi bo'lgan kimsadan zolimroq kim bor? Bas, ular bir zarra yaratsinlar, bitta dona yaratsinlar yoxud birgina tola yaratsinlar. Muttafaqun alayh. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: qiyomat kuni do'zaxdan bir bo'yin bo'lak chiqadi. Uning ko'radigan ikki ko'zi, eshitadigan ikki qulog'i va gapiradigan tili bo'ladi. U: men 3 toifa kimsalarga biriktirilganman. Allohni qo'yib boshqa iloh tutganlarga, har bir zo'ravon va sarkash kimsaga hamda musavvirlarga deydi. Tirmiziy rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam muttafaqun alayhi darajasiga ko'tarilgan bir hadisda aytadilar: farishtalar it yoki surat bor uyga kirmaydilar. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhisalom farishtalar it, surat yoki junub bor uyga kirmaydilar dedilar. Abu Dovud. Xitobiy radhiyallohu anhu aytadilar: mazkur hadisda rahmat, baraka olib tushadigan farishtalar nazarda tutilgan. Qo'riqchi farishtalar emas, zero ular junub kimsadan ham, boshqasidan ham ajralmaydilar. Aytishlaricha bu hadis junub bo'lib, namoz vaqti hozir bo'lguncha g'usulni kechiktirgan kishi haqida emas, balki junub bo'lib g'usul qilmaydigan, bunga odatlanib poklikka e'tibor bermaydigan kimsa xususida vorid bo'lgan. Chunki payg'ambar alayhisalom barcha ayollarni bitta g'usul bilan aylanib chiqardilar. Bu g'usulni avvalgi vaqtidan kechiktirish joizligiga dalolat qiladi. Ummu Salama radhiyallohu anha aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam junub bo'lardilar-da, so'ng uxlardilar. So'ng uyg'onib, so'ngra yana uxlardilar. Imom Ahmad rivoyat. It deyilganda bekordan bekorga hech bir zaruratsiz boqilgan it nazarda tutilgan. Biroq zarurat yuzasidan ov yoki qo'riqchilik uchun it saqlansa, inshaalloh zarari yo'q. Suratdan murod har bir jonli narsaning suratidir. Surat qog'ozga chizilgan, shift yoki devorga naqsh qilingan, gilamga to'qilgan, kiyim yoki biron joyga tikilgan bo'lsin, umuman farqi yo'q. Qodir kishiga suratni yo'q qilish, unga talofat yetkazish vojib bo'ladi. Jonzotlarning suratlarini chizgan odam gunoh kabira sodir etganligi xususida yetarlicha dalil keltirildi. Shu yerda haqli savol tug'iladi. Xo'sh, nechun bu ish shariati islomiyada qattiq qoralanadi? Buning birgina dalili bor. Shayton alayhi la'na birinchi bo'lib insonlarni yo'ldan buzishda, shirk amalni sodir etishda odamlarning suratlaridan foydalangan. Bashariyatning ilk vakillari faqat Alloh subhanahu va taologa ibodat qilar edilar. Ular faqat Allohni Rabb deb bilishardi. Shayton o'zining makri, hilasi bilan odamlarga solih kishilarning suratlarini, rasmlarini ziynatli qilib ko'rsatdi. Natijada o'sha zamonning yaxshi odamlari shaytonning makriga ilinib, suratlar chizib avliyo o'tgan zotlarni eslashga tushdilar. Oqibat yaxshi odamlarning farzandlari ota-bobolari qilgan ishni 2 barobar yiriklashtirishdi. Solih insonlarning haykallarini bino qilishdi. Ularning farzandlari esa bu holatni ko'rib ibodat deb tushundilar. Keyin esa shaytonga ish qolmadi. Odamlarning o'zlari davom ettirib qo'yishdi. Islom shariatida gunohga olib boriladigan yo'l kesib qo'yiladi. Deylik, payg'ambar alayhisalomning hadis shariflarida Allohning arsh soyasida turadigan 7 toifadan biri husnkor ayol zo'rlagan paytda ham Allohdan qo'rqib fahshga yurmagan inson xususida aytilgan. Lekin nozik jihatni qarangki, bu ish juda ham mushkul ekanidan, uning uddasidan payg'ambarlar zo'r-bazo'r chiqqanliklari natijasidan payg'ambarimiz boshqa bir hadisda 2 nomahram qolgan joyda 3-chisi shayton bo'lishini marhamat qiladilar. Shayton odam alayhissalomning jannatdan chiqishiga sabab bo'lgan mal'un hisoblanadi. Uning makri oldida chidab berish juda ham qiyin. Mana shu holatlar hisob olingani holda shariatimiz gunoh sodir bo'linadigan o'rindan chiqib ketishni, uning yo'llaridan voz kechishni tavsiya etadi. Husnkor ayol bilan yolg'iz qolib, payg'ambarlar matonatini namoyish etaman deb jannatga kirmoqlikdan ko'ra, oddiy odamlarga 3-chisi shayton bo'ladigan joylardan qochmoqlik ma'qul erur. Shuning uchun islom olib kelgan yo'lni har birimiz to'g'ri va hikmatli deb tushunishimiz kerak. Hozirgi kunda dunyo odamlarning suratini chizishni kasb qilib olgan bir paytda shariat nima uchun qaytaradi demoqlikdan oldin bu hikmatning, bu hukmning hikmatini izlab ko'raylik. Insonning qalbida bir javhar bor. U sig'inishga, qullik qilishga ehtiyoj sezadi. Shuni yaxshi bilib olaylik, Allohga sig'inmagan banda baribir nimagadir kimgadir sig'inadi. Allohning taqdiridan rozi bo'lmagan banda kimningdir so'zlaridan rozi bo'ladi va ana shu so'zlarga ishonadi. Shuning uchun ham Sarvari koinot sallallohu
sallallohu alayhi va sallam manzili shirk va ma'siyat bo'lgan rassomchilik kasbidan qattiq qaytarganlar. Alloh taolodan o'zi yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan ishlarga muvaffaq aylashini tilaymiz. Albatta u saxovatli va marhamatli zotdir. Sahobai kiromlar. Biz ashabi kiromning eng yaxshilari hayotidan ikki voqeani bugungi mavzuyimizga mos deb bildik. Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambarlardan keyingi eng saodatmand kishi hisoblanadi. U zotga Siddiq deb nom berilgan. Shu qadar payg'ambar alayhisalomga sodiq edilarki, eng tahlikali paytlarda ham o'z iymonlarida sodiq qolganlar. G'ordagi birodar otasining o'rnida islomga Abu Talibning kirishini istagan rostgo'y Abu Jahl payg'ambaring osmonga chiqib kelibdi, endi nima deysan deganda men osmondan tushgan Qur'onni tasdiqlaganman. Agar payg'ambarimiz o'zlari osmonga chiqdim desalar bunga ham ishonaman deb xotirjam turavergan Abu Bakr Siddiqning tavhid tushunchasi juda ham yetuk bo'lgan. Insoniy muhabbat bilan ilohiy muhabbat o'rtasidagi chegarani biz aynan mana shu zotning birgina xatti-harakatida ko'ramiz. Agar odam boshqa bir odamga qattiq muhabbat qo'ysa va bu muhabbati shaytoniy bo'lsa, oxiri falokatga olib boradi. Mahbub o'lgan kuni u ham o'zini o'ldiradi yoki hijron dashtida majnun oshiqqa aylanadi. Ammo Abu Bakr payg'ambarimizni qattiq yaxshi ko'rsalardi, u zotning o'limida o'zini ushlab qolgan birgina inson bo'la oldi. Bu chidab bo'lmas holat azizlar. Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar o'zini qo'yarga joy topa olmay yurgan, Usmon radhiyallohu anhu gapirishdan to'xtagan, Ali nima bo'layotganini tushuna olmayotgan bir paytda payg'ambarimizning muborak yuzlarini o'pib, "Ya Rasululloh, siz tirikligingizda ham xushbo'y edingiz, o'lganingizdan keyin ham xushbo'ysiz" deya oldi. Shu bilan birgalikda Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'ldimi yoki yo'qmi deb ko'z tikib turgan minglab odam qarshisiga chiqib, kim Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, uning dini bugun o'ldi. Kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa, Alloh abadiydir degan zot ham Hazrati Abu Bakr bo'ladi. Musulmonlarni qo'yavering, hatto dinimizni boshqa niyatda o'rgangan g'arbliklar ham shu ikki kalima so'z bo'lmaganda islom ketgandi deyshadi. Endi o'zingiz o'ylang, Abu Bakr payg'ambar alayhisalomni Hazrati Umar va Usmondan kam sevganmidi? Yo'q. Bu yerda muhabbat tushunchalari tavhid asosiga qurilgan edi xolos. Shuning uchun ham to qiyomatgacha Abu Bakrning ikki kalima gap hayronlik ila esga olinaveradi. Abu Bakr ana shunday iymon sohibi edi. U zotdan keyingisi Hazrati Umar haqidagi rivoyatlarni aytish bilan vaqtni o'ldirib bo'lmaydi. Bittasini misol qilamiz va u yetarli deb o'ylaymiz. Umar radhiyallohu anhu Amiral Mo'minin bo'lgan davrlar islom qo'shini ko'pgina diyorlarni fath qilgan. Deyarli hamma fathda Xolid ibn Valid qo'shinga qo'mondon bo'lgan. Tarix sahifalarida faqat birgina jang Xolidsiz kechgani o'rin olgan. Mo'minlar amiri qatorasiga bir necha fathlarda zafar quchayotgan Xolidni hech qanday sababsiz qo'mondonlikdan olib tashlaydi. Shunda mag'lubiyat nimaligini bilmagan sarkarda Hazrati Umardan so'raydi: "Ey Amiral Mo'minin, mendan nima ayb o'tdi? Nima uchun meni qo'mondonlikdan olib tashladingiz?" Shunda Umar ibn al-Hattob shunday deb javob beradi: "Ey Xolid, agar har doim qo'shin sen bilan chiqaveradigan va g'olib kelaveradigan bo'lsa, odamlar senga suyanib qolishadi. Bilib qo'y ey Xolid, g'alaba nusrat sendan emas, g'alaba Allohdandir. Shuning uchun bugun Abu Ubayda qo'mondon bo'ladi." Siz tasavvur qilyapsizmi bu so'zlarni aytish naqadar og'ir ekanligini? Kimdir go'zal yangrashi uchun ham Hazrati Umarning so'zlarini to'qiy olar, ammo kim kafolat bera oladiki, navbatdagi jangdan Abu Ubayda g'alaba bilan qaytadi deb? Umar ishongan, Allohga chin dildan tavakkul qilgan, o'zining ijtihodini odamlarga tavhidni tanitish uchun ishlatgan Umar g'alabaga ishongan. Tarixchilar aytishadiki, Abu Ubayda garchi sarkardalik borasida Xolid ibn Validdan ustun bo'lmasa-da, Xoliddan ko'ra tezroq va chiroyliroq g'alaba bilan qaytdi. Shuning o'zi yetarli bo'lsa kerak degan umiddamiz. Hikoyat. Bugungi dasturimiz orqali asosan Allohning borligi va birligi haqida so'z bormoqda. Shu o'rinda ibratli hikoyat keltirmoqchimiz. Salaf ulamolaridan biri Sufyon Savriy vafot etayotganlarida shogirdlarini chaqirtirdilar.
Ular islom dini uchun katta xizmat qilgan olimni so'nggi bekatiga kuzatib qo'ymoq uchun kelgan va Savriyning so'nggi ibrotomuz so'zlarini eshitmoq uchun kelgan edilar. Shunda Sufyon Savriy radhiyallohu anhu qattiq yig'ladilar. Shogirdlar u zotni ovutmoq uchun: "Ey ustoz, siz bizdan ko'ra Allohning mehribon zot ekanligini, uning istasa shirkdan boshqa har qanday gunohni kechirib yuborishini yaxshi bilasiz. Nima uchun o'lar chog'ingizda amallaringizni o'ylab qattiq yig'layapsiz?" deyishdi. Savriy hazratlari shunday javob bergan ekanlar: "To'g'ri aytasizlar. Men Alloh taoloning G'afur, Rahim, Rahman degan sifatlarini juda yaxshi bilaman. Alloh taolo yer va ko'kni to'ldirib yuborgudek gunohlarni ham kechirib yuborishini bilaman. Men koshkida amallarimga yig'layotgan bo'lsam, qaniydi meni yig'latayotgan narsa gunohlar bo'lsa, yo'q, men osmonchalik gunoh sodir qilib yuborsam ham Allohning kechirishiga umid qilib bu dunyodan kulib ketardim. Meni yig'latgan narsa boshqa. Men haqiqatan ham tavhidda o'lyapmanmi yoki bila olmayapman? Agar Allohni bir iloh deb iymon keltirgan va Allohning bir iloh ekanligini o'z qalbim bilan haqiqiy tasdiqlab ketayotganimni aniq bilganimda ko'zimga yosh olmasdim." Sufyon Savriyning bu so'zlari biz uchun ibrat. U zot shunchalik qalblari mahzun bo'lganiga tavhid sabab bo'lmoqda. Faqat qalbning ishi bo'lgan bu jihat insonni abadul abad yo jannatga yo do'zaxga eltib qo'yishini Savriy hazratlari haqiqatan ham his qilganliklari bois yig'lagan ekanlar. Bu biz uchun o'zimizcha iymon kalimasi faqat tillarda olib yuriladigan narsa deb odatlanib qolgan ummat uchun juda katta ibratdir. Hikmatli so'zlar. Sulaymon alayhissalom shunday deb nasihat qiladilar: "Ba'zan kulganda ham yuraklar zirqiraydi, quvonch esa qayg'u bilan yakun topadi. Ertangi kun bilan maqtanma, chunki u nimalarni taqdim etishini bilmaysan. Aqlli odam kulfatni oldindan ko'radi va o'zini panaga oladi, tajribasizlar esa olg'a yurib jazolanadilar. Shunday yo'llar borki, ular insonga to'g'ri ko'rinadi, ammo bunday yo'llarning nihoyasi o'lim." Ezopning masallarida quyidagi xitoblar bor: "Ustozingni ota-onangdan ko'ra azizroq sana. Chunki Xudo ota-onangni senga ixtiyor etgan, ustozing esa seni o'z ixtiyori ila yaxshi ko'rgan." Shohlarga yo umuman yaqinlashmaslik kerak, yo faqat ularga yoqadigan so'zlarni aytmoq lozim. Qadimiy dunyo vakillaridan biri Biyantning pandlariga ham quloq tutib ko'raylik. Do'stlaring orasidagi bahsga yechim topishdan ko'ra dushmanlaring o'rtasidagi nizoni hal qilish afzaldir. Chunki do'stlaring o'rtasiga tushsang, biri sening dushmaningga aylanadi. Dushmanlaring bahsini hal qilsang, ulardan biri senga do'st bo'lib qoladi. Baxtsizlikka dosh bera olmaydigan odam haqiqiy baxtsizdir. Kemada suzib borayotganlar na tiriklar va na o'liklar qatoriga kiradilar. Yoshligingda keksalik uchun donolikni to'pla, chunki undan ishonchliroq bisot yo'qdir. Bugungi kun. Yuqorida Payg'ambar alayhisalom, sahoba-i kirom hamda salaf ulamolari tavhid borasida naqadar yetuk bo'lganliklari aytib o'tildi. Endi insof bilan bugungi kunimizga ham nazar tashlaylik. Bugungi kun musulmonlari tinmasdan Allohning yakka yagona iloh ekanligini e'tirof etishadi. Shu qadar bemalol va xotirjam tilga olishadiki, Payg'ambar alayhisalomga qarshi qilich ko'tarib chiqqan arab mushriklari ham bu holatni ko'rishsa yoqalarini ushlab qolishardi. Chunki la ilaha illalloh kalimasi arab tilida bo'lgani bois, o'sha zamonning mushriklari bu kalima ostida nima yotganini bugungi mu'minlarning aksaridan yaxshi bilishgan. Shuning uchun ham boshlariga qilich kelsa-da o'z dinlarida vafot topishgan. Ular mushrik bo'lsalarda mard bo'lganliklari hammaga ayon. Abu Tolibning bir umr payg'ambarimizga xizmat qilgani ham uning o'z dinidan chiqishiga sabab bo'la olmadi. Birgina la ilaha illallohni aytmay ketdi. Hozircha hayoti umuman islom diniga tegishli bo'lmaganlar ham diniy marosimlarda kalima qaytarib o'zlarini musulmon ko'rsatishadi. Ish shu qadar ayanchli ko'rinish olganki, nikoh paytida yigit qizga bir amallab imom domlalar tomonidan muqaddas kalimalar o'rgatiladi. Tushunar-tushunmas la ilaha illalloh deb nikoh qurib ketayotganlar mana shu marosimdan chiqar-chiqmas umrlarining oxirigacha shu kalima ma'nosi haqida bosh qotirib ko'rmaydilar. Naqadar ayanchli holat, bu islom dinining ustidan kulish boshqa narsa emas. Alloh rahmatiga olsin, Ziyoddin qori aka muftiy bo'lib faoliyat yuritganlarida u zotning huzuriga bir yigit kelib, xotinini taloq qilib qo'yganini aytgan ekan.
Muftiy janoblari o'zbek yigitidan kalima qaytarishni so'raganida xotinini taloq qilgan yigit "Siz aytayotgan narsani men bilmayman" deb javob beribdi. Shundan so'ng Ziyovuddin qori aka "Sizning talog'ingiz taloq emas, bemalol yashayvering, chunki taloq hukmi musulmonlar uchundir" degan ekanlar. Bu yaqin o'tmishning so'zlari yoki odamlarga Allohning yakka yagona iloh ekanligi turli rivoyatlar asosida tushuntiriladi. Arab mamlakatlaridan birida bir ustoz o'z shogirdlariga bir necha yil davomida tavhiddan, Allohning birligidan dars o'tibdi. Ya'ni kim Allohning ulug'iyatini tanitish uchun ilm beribdi. Bu darslar faqat Allohning vahdoniyatini tushuntirishdan tashkil topgani bois talabalar ustozga e'tiroz bildirgan ekanlar. Ustoz, Allohning birligini yaxshi bilamiz, ulug'iyatini o'rganaverib qalblarimizga muhrlab oldik. Keling endi boshqa mavzuga ham o'taylik degan takliflar tushibdi. Shunda ustoz bolalarni sinamoq niyatida shunday debdi: "Kecha mahallamizga yangi qo'shni keldi. U juda ham ablah odam ekan. Bundan bir necha yil oldin onasi bilan zino qilgan ekan." Bu so'zni eshitgan shogirdlar birin-ketin subhanalloh, a'udhu billahi min zalik deb Allohdan panoh so'ray boshlashibdi. Ertasiga ustoz yana bir voqeani so'zlabdi. Bugun erta tongda g'alati ish bo'ldi. Qo'shni mahalladagi bir odam uyida xo'roz so'yib, mahalladagi hamma darvozaga uning qonini surtib chiqibdi. Ustoz sukut saqlab qarasa, shogirdlar beparvo. "Ko'rdingizmi?" deb davom ettiribdi o'z so'zini. "Men sizlarga bir yigit onasi bilan zino qildi desam, hammangiz to'xtamasdan Allohdan panoh so'radingiz. Lekin o'sha gunohdan ming chandon ortiq gunoh, shirkiy amal haqida misol keltirsam, birortangiz ham parvo qilmadingiz. Tag'in uyalmay tavhidni o'qidik, qalblarimizga muhrlab oldik deysiz-a?" Naqadar hikmatli javob. Tavhid shu qadar muhim mavzuki, uni inson bir umr o'rganishi lozim. O'rganganda ham tilda emas, qalbda, yurak-yuraklarining tubida o'rganmoqi kerak. Bunga arab mamlakatlarida ko'pincha sodir bo'ladigan bir voqea eng yaxshi tasdiqdir. Arab millatiga mansub kishilardan biri vafoti yaqinlashganda la ilaha illalloh kalimasini ayta olmagani haqida eshitganmiz. U arab tilida so'zlab turib, e'tibor bering, arab tilida so'zlab turib, "Birodar, men sening so'zlaringni tushunayapman, ammo tilim kalimaga kelmayapti. Shu kalimani eshitib aytib o'sgandim, shu kalima bilan nikoh qurgandim. Shu kalima tinmasdan yangragan shahar vatanim edi. Ammo shu kalima asosida yashamaganman. Meni qiynama, baribir men bu sen aytayotgan so'zlarni hech qachon ayta olmayman" degan. Mashhur ulamolarimizdan biri Allohning vahdoniyatiga ajib bir hikoyatni misol qiladi. Bu shunchalik bugungi mavzuyimizga, bugungi kunimizga mos tushadiki, uni aytmasdan ilojimiz yo'q. Qadim zamonlarda 3 og'ayni botir yashagan ekan. Ularning kenjasi ajdaho bilan olishuvda bor mahoratini ishga soladi. Lekin ajib holatki, kenja botir mahluqning qo'lini kessa, uning o'rniga 2 ta qo'l chiqib kelar ekan. Oyog'ini chopib tashlar ekan, u ne ko'z bilan ko'rsa ajdar yana 2 oyoqqa ega bo'lib qolar ekan. Boshini uzib olganda ajdar 2 boshli bo'lib olgach, yigit hushini yig'ibdi. Uni o'ldira olmasligini fahmlabdi va donishmandlardan biriga murojaat etibdi. Ko'pni ko'rgan donish botirga Qo'hqof tomonlarda bir daraxtning ustida ilonning tuxumi borligi va ana shu tuxumning ichidagi igina ezib tashlangandagina ajdar mahv etilishini aytadi. Kenja botir shu ishlarni bajargach, haligi tinmasdan bo'kirayotgan mahluq raqibining oyoqlari ostiga yiqilib kechirim so'raydi. Chunki botir qo'lida ushlab turgan igina 2 boshli ajdarning joni edi. Mana shu aslida ertak ma'nosida yangraydigan rivoyat bugungi mavzuyimizni to'ldiradi. Bu yerda majozan kenja botirni mo'min kishi deb, ajdarni dunyo deb, donishmandni payg'ambar deb, iginani esa tavhid deb tushunishimiz kerak. Bugungi kunda bashariyat Allohning yakka yagona iloh ekanligini tushunmasdan turib, saodat sari turli yo'llar izlamoqda. Bu xuddi kenja botir misolida bir muammoni daf etish niyatida ikkinchi muammoni paydo qilishga o'xshaydi. Muammolar girdobiga sho'ng'ib borayotgan inson toki donishmand aytganidek o'z ishini Allohni tanishdan, uning vahdoniyatini o'rganishdan boshlamas ekan, hech qachon saodat sari qadam tashlay olmaydi. Payg'ambarlar tarixi biz uchun ibratdirki, ular o'z qavmlarini faqat Allohga sig'inishga chaqirar edilar. Ularning birontasi boshqa masala xususida so'z ochishmagan. Ba'zi payg'ambarlarga mo'jiza ato etilgani esa keyingi jihatlar edi. Ana shu mo'jizotlarda ham payg'ambarlar insonlar Robbisi faqat Alloh ekanligini tushuntirgan bo'lardilar. Aqlli odamlar o'z zamonalarida bu ibratni qabul qilishdi va Allohning elchilariga sahobiy bo'ldilar. Nodon, johil va mutakabbir kishilarga Allohning hidoyati nasib bo'lmadi. Bu voqealar kelajak uchun hamisha ibrat bo'lib kelgan.
Biz bugungi kunda nima qilmoqchi bo'lsak ham avval Allohni taniylik, uning yolg'iz iloh ekanligini o'rganaylik, qalbimizga tavhid urug'larini ekaylikda, ana shundan so'ng o'z ishimizga o'taylik. Shunda kenji Botir singari dunyoni oyog'imiz tagiga yotqizib yalintiramiz. Sarvari koinot sallallohu alayhi va sallam insonlarni faqat Allohga ibodat qilishga chaqirganlarda u zot sharifga podshohlik taklif qilingan. Lekin payg'ambar alayhisalom butun bashariyatga o'rnak o'laroq yo'q, o'ng qo'limga quyoshni, chap qo'limga oyni qo'ysangiz ham men bu ishimdan qaytmayman deb javob berganlar. Keyin nima bo'lganini bilasiz. O'sha taklif etilgan podshohlik ham u zotning oyog'i tagiga kelib tushdi. Payg'ambarga qarshi kurashgan odamlar xuddi jonlari ignaga joylashgan ajdar misoli talvasaga tushib qoldilar. Payg'ambar alayhisalom ajdarning qo'lini kesib o'tirmadilar, boshiga nayza tortib o'tirmadilar, uning jonini, tuxumini ushlab turib murojaat qildilar go'yo. Hozir ham bizning bu yo'ldan boshqa yo'limiz yo'q. Dunyo haqiqiy saodat lazzatini totish baxtidan mahrum bo'lgan bir davrda turibmiz. Buning sababi faqatgina tavhidning yo'qligi. Insonlar oilaviy turmushda, jamiyat ichida turli yo'llar bilan bo'lsa-da baxt iqbol gulshaniga talpinadilar, ammo uddasidan chiqa olmayaptilar. Guvohmiz, buning sababi ham tavhidning yo'qligi. Hayotimizdagi bezovtalik, ko'ringan sharpadan xavotir, xotirjamlikning yo'qligi, bularning barchasi tavhid tushunchasi hayotimizdan ko'tarilib ketganidadir. Allohni o'rtaga qo'yib aytamizki, agar ishimizni Allohni tanishdan, uning rububiyati va ulug'iyatini o'rganishdan boshlaylik, bizga muammolar dunyosi kenji Botir oyog'i ostida yig'ilayotgan bahaybat ajdar misol bo'lib qoladi. Ko'rinishidan mantiqan katta mahluq kichkinagina igna deb mahv etilmasligi kerak. Biz ana shu kichik, lekin eng muhim amalni o'z o'rniga qo'yaylik, inshaalloh asr saodat odamlari tuygan iymoniy lazzatlardan bahra olamiz. Hissiyot olami. She'riyat bo'stonida sayr aylash odatimiz yaxshi odat. Bugungi dasturimizda asosan tavhid haqida so'z bordi. La ilaha illalloh kalimasi jannat kaliti hisoblanadi. Shuni aytish har birimizga nasib bo'lsin deb Allohga munojat aylamoqchimiz. Seni yakka iloh degandik, yengil ayla og'irimizni, bu dunyoga yig'lab kelgandik, xor qilmagan oxirimizni. Manzil juda ham yaqin ekan, tushimizga kirmoqda kafan, ishimiz yo'q ibtido bilan, xor qilmagan oxirimizni. O'tar ekan davlat boyligu, yo'q bo'ldi zar uy saroyligu, biz hayotda xor bo'layligu, xor qilmagan oxirimizni. Dunyo asli odamlar sayli, telba bo'lib yashaylik mayli, majnun misol izlagan layli, xor qilmagan oxirimizni. Uzun bo'lmay o'tsin qo'limiz, boshqalardan torroq yo'limiz, tutilmasa bas shu tilimiz, xor qilmagan oxirimizni. So'raydirmiz ko'zimiz yoshlab, xor aylama ko'nglimiz g'ashlab, ibtidosin chiroyli boshlab, xor qilmagan oxirimizni. Suzilganda hayot qaritasi, noma'lumdir uning ertasi, qiziq emas bizga o'rtasi, xor qilmagan oxirimizni. Ming adashgan misoli suluv, dinda ketib qolmaylik g'uluv, avvalimiz ne qilsang qilu, xor qilmagan oxirimizni. Haqiqatan ham ota-bobolarimiz bejiz avvaling xor bo'lsa bo'lsin, oxiring xor bo'lmasin deyishmagan. Dasturimiz davomida aytilgan pand-nasihatlar sizga ham, bizga ham hayotimizda asqotsin. Faqat aytgan odam va eshitgan kishi bo'lib qolmaylik. Ishlarimizni boshlashdan oldin faqat Alloh Robbil alaminning o'ziga tavakkul qilgan holda boshlaylik. Hayotimizni tavhid nurlari bilan go'zal aylaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz siyratiga chizgilar. Ushbu sahifamiz orqali payg'ambar alayhisalomning siyratlari va hayotining nozik tafsilotlarini ommaga qulay va yengil uslub bilan tanishtirish niyatidamiz. 13 ta dastur orqali efirga uzatilayotgan ushbu sahifa islom olamining ko'zga ko'ringan adiblardan biri Abdulmalik Qosim tomonidan yozilgan Payg'ambarimiz uyida bir kun deb nomlangan kitobdan foydalanilgan.
Alloh taoloni ko'p zikr qilish. Birinchi murabbiy va ummat payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam ibodat qilish va qalbni Allohga bog'lashga katta e'tibor berar edilar. U zot bir lahzani Allohning zikri, hamdi, shukri, istig'for va Allohga yalinishsiz o'tkazmas edilar. Holbuki u zotning avvalgi va keyingi barcha gunohlari kechirilgan edi. U shukronalar keltirgan banda va payg'ambar, hamdlar aytuvchi rasuldir. U Robbisining qadrini bildi, unga hamd aytib duo qildi va yalindi, vaqtining qadriga yetib, undan foydalandi va uning toat ibodat bilan obod bo'lishiga haris bo'ldi. Oysha radhiyallohu anha dedilar: Payg'ambar alayhisalom Alloh taoloni har lahzada zikr qilar edilar. Imom Muslim rivoyati. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu dedi: Biz Payg'ambar alayhisalomning bir o'tirishda Robbi ighfirli va tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya'ni Robbim meni kechir va tavbalarimni qabul et. Sen rahimli va tavbalarni qabul etguvchi zotsan deb 100 marta takrorlaganliklarini sanar edik. Imom Abu Dovud rivoyati. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadi: Men Payg'ambar alayhisalomning Alloh nomiga ont ichib aytamanki, men bir kunda Allohga 70 martadan ko'proq istig'for aytib, tavbalar qilaman deganlarini eshitganman. Imom Buxoriy rivoyati. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dedi: Biz bir yig'inda Payg'ambar alayhisalomning 100 martadan ortiq Robbi ighfirli va tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya'ni Robbim meni kechir va tavbalarimni qabul qilgin, chunki sen mehribon va tavbalarni qabul qiluvchi zotsan deb aytganlarini sanar edik. Imom Tirmiziy rivoyat. Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallohu anha huzurida bo'lganlarida Payg'ambar alayhisalomning ko'p qilgan duolari: Ya muqallibul qulub, sabbit qalbi ala dinik. Ey qalblarni aylantiruvchi zot, mening qalbimni diningda mustahkam qil bo'lganini zikr etdi. Imom Tirmiziy rivoyat. Payg'ambar alayhisalomning qo'shnilarga munosabati juda ham go'zal bo'lgan. Payg'ambar alayhisalomning qo'shnilarga munosabati qanday yaxshi edi-ya. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qalbida qo'shni uchun alohida bir o'rin bor edi. Hatto u zot Jibril menga qo'shni haqida vasiyatni shunchalar ko'p qildiki, men qo'shni merosxo'r bo'lib qolarmikan deb o'yladim dedilar. Imom Buxoriy hamda Muslim rivoyatlari. Payg'ambar alayhisalom Abu Zar radhiyallohu anhu ga: Ey Abu Zar, agar go'sht qaynatsang, suvni ko'proq qo'y va undan qo'shnilaringga ham ber deb vasiyat qilgan edilar. Imom Muslim rivoyati. Payg'ambar alayhisalom qo'shnilariga ozor berishning yomon oqibatlaridan ogohlantirdilar. Qo'shnisi uning yomonliklaridan xotirjam bo'lmagan odam jannatga kirmaydi. Imom Muslim rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimki Alloh va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga yaxshilik qilsin deb aytganlaridek yashagan qo'shnilarga xushxabarlar bo'lsin. Chiroyli muomala. Oysha radhiyallohu anha dedilar: Payg'ambar alayhisalomga biror kishi haqida biror narsa yetib qolsa, falonchi nega unday deydi deb aytmas edilar, balki odamlarga nima bo'ldi, nega unday bunday deyaptilar der edilar. Imom Tirmiziy rivoyati. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dedi: Payg'ambar alayhisalom huzuriga yuzda sariq rangning izi bo'lgan bir odam kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzida yoqtirmagan narsasi bo'lgan odamning yuziga qaramas edilar. U odam chiqqandan so'ng unga aytsangizlar, yuzdagi narsani yuvib tashlasa dedilar. Imom Ahmad va Abu Dovud rivoyati. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Sizlarga jahannamga harom bo'ladigan yoki jahannam unga harom bo'ladigan kimsadan darak berayinmi? Jahannam muloyim, halim va boshqalarga o'zini yaqin tutgan kishiga haromdir. Imom Tirmiziy rivoyat. Haqlarni ado etish. Inson zimmasidagi haqlar ko'pdir. Allohning haqqi, oila haqqi va nafs haqqi. Bundan tashqari bandalarning haqlari ham bor. Siz nima deysiz? Payg'ambar alayhisalom vaqtlarini qanday taqsimlab, kunlardan qanday foydalangan ekanlari? Anas radhiyallohu anhu dedi: 3 kishi Payg'ambar alayhisalomning xonadoniga kelib, payg'ambarimizning ibodatlari haqida so'radilar. Ularga Payg'ambar alayhisalomning ibodatlarini aytib berilganida go'yoki ular zikr qilingan amallarni kam sanagandek bo'ldilar va biz qayerda-yu, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qayerdalar? U zotning avvalgi va oxirgi gunohlari kechirilgan bo'lsa dedilar. Ularning biri: Men kechalari doimo namoz o'qiyman. Ikkinchisi: Men kunduzlari doimo ro'zador bo'lib og'zimni ochmayman. Uchinchisi esa: Men xotinlardan uzlat qilaman va hech ham uylanmayman dedi.
Bu gaplardan xabar topgach, Sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam ularning oldilariga keldilar va shunday gaplarni aytganlar sizlarmi dedilar. Alloh nomiga ont ichib aytamanki, albatta men sizlardan ko'ra Allohdan qo'rquvchiroq va unga taqvolirog'ingizman. Lekin men roza ham tutaman, og'zim ham ochiq bo'ladi. Namoz ham o'qiyman, uxlayman ham va xotinlarga uylanaman. Bas kim mening sunnatimdan voz kechsa, u mendan emas. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Payg'ambar alayhisalomning shijoati va sabr bardoshi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Allohning diniga yordam berish, Alloh so'zini oliy qilish va Alloh bergan ne'matlarni o'z yeriga qo'yish borasida katta ulushlari bor. Onamiz Oysha radhiyallohu anha dedilar: Payg'ambar alayhisalom qo'llari bilan na xizmatkorlarini va na xotin-qizlarini urdilar. Faqatgina Alloh yo'lidagi jangda qo'llari bilan dushmanlarini urdilar. Imom Muslim rivoyat. Quraysh sardorlari va kofirlari oldida islom diniga da'vat etib yolg'iz turishlari hamda Allohning nusrati kelguniga qadar bu dinda sabot bilan turishlari Payg'ambar alayhisalom shijoatining namunalaridan ba'zisidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men yolg'iz o'zimman, hamma menga qarshi deb aytmadilar, balki Alloh taologa suyanib da'vatni oshkor qildilar. Payg'ambar alayhisalom odamlarning eng shijoatlisi va matonatlisi edilar. Odamlar qochar, u zot esa joyida matonat ko'rsatib turar edilar. Payg'ambar alayhisalom Hiro g'orida ibodat qilar, lekin na Quraysh va na boshqa kofirlar unga ozor bermas edilar. Payg'ambar alayhisalom tavhid va Allohning o'zigagina ibodat qilish kerak ekanligiga ochiq da'vat qilganlaridagina kofirlar bir yoqadan bosh chiqarib qarshilik ko'rsata boshladilar va hayratlanib, ko'p ilohlarni yagona iloh qildimi dedilar. Sod surasi 5-oyat. Holbuki ular butlarni o'zlari bilan Alloh o'rtasida vositachi qilib olgan edilar. Alloh taolo bu haqda shunday deydi: ular biz u olihalarga bizlarni Allohga yaqin qiladilar deb ibodat qilmoqdamiz deydilar. Zumar surasi 3-oyat. Yo'qsa ular Alloh taoloning rububiyatdagi yolg'izligiga iqror edilar. Ayting, samovat va yerdan sizlarni kim rizqlantiradi? Siz Alloh deb ayting. Hech shubha yo'qki, biz va sizlar yo hidoyat uzramiz yoki ochiq zalolatda. Sa'ba surasi 24-oyat. Musulmon do'stim, musulmonlar yashayotgan o'lkalarda o'liklardan ehtiyojlarini so'rash, ularni vositachi qilish, ularga nazr atash, ulardan qo'rqish va umid qilish kabi shirk amallarining yoyilgani haqida tafakkur qilib ko'ring. Bu shirk amallari sababli Alloh bilan bog'langan arqonlar uziladi va o'liklar abadiy tirik bo'lgan zotning o'rniga qo'yildi. Albatta kimda kim Allohga shirk keltirsa, Alloh unga jannatni harom qilur. Uning borar joyi do'zaxdir. Moida surasi 72-oyat. Payg'ambar alayhisalomning uylaridan shimol tarafda joylashgan Uhud tog'iga qaraylik. Bu tog' oldida bo'lib o'tgan jang asnosida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qahramonligi, matonati va u zotga yetgan jarohatga bardoshlari ochiq ko'ringan edi. Ana shu jangda muborak yuzlaridan qon oqqan, kurak tishlari sindirilgan va boshlari yorilgan edi. Alloh payg'ambarimizga salot va salomlar yo'llasin. Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomning jarohatlari haqida shunday deydi: Alloh nomiga ont ichib aytamanki, men payg'ambar alayhisalomning jarohatini kim yuvgani, unga kim suv quyib turgani va nimani dori qilganini juda yaxshi bilaman. Payg'ambar alayhisalomning qizi Fatima radhiyallohu anha jarohatni yuvar, Ali radhiyallohu anhu esa unga qalqonda suv quyib turar edi. Fatima radhiyallohu anha suv qon kelishini kuchaytirganini ko'rganidan so'ng bo'ynining bir parchasini olib kuydirdi-da, uni jarohatga bosdi. Qon to'xtadi. Payg'ambar alayhisalomning tishlari sindi, yuzlari jarohatlandi va dubulg'alari boshlarida turgandi sindi. Imom Buxoriy rivoyat. Abbos ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomning Hunayn jangidagi holatlarini ta'riflamoqda. Musulmonlar chekina boshlaganlarida payg'ambar alayhissalom o'z yerlaridan jilmay turdilar. Hachiri kofirlar tomon chopmoqchi bo'lar, men esa tezlab ketmasin deya uning jilovidan tutib turar edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u onda men payg'ambarman, yolg'onchi emasman, men Abdul Muttalibning o'g'liman der edilar. Imom Muslim rivoyat. Dovyurak chavandoz mashhur hodisalar sohibi Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom haqida shu so'zlarni aytdi. Ikki taraf bir-biri bilan to'qnashgan va jang avjiga chiqqanida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan himoyalanar edi. Chunki u zotdan ko'ra dushmanga yaqinroq boshqa kimsa qolmas edi. Imom Muslim rivoyat. Da'vat ishidagi payg'ambar alayhisalomning sabr va bardoshi zarbul masal va chiroyli namunadir. Chunki Alloh taolo
u zot sababli din asoslarini tikladi. U zotning chavandozlari Arab yarim oroli, Shom va Mavron nahrlarida javlon urdi. Natijada shahar va qishloqdagi har bir uyga islom dini yetib bordi. Payg'ambar alayhisalom aytadilar: Alloh yo'lida shunday qo'rqitildimki, boshqa hech kim bunchalar qo'rqitilmadi. Alloh yo'lida shunday ozorlandimki, boshqa birov bunday ozorlanmagan. Bir bor menga 30 kecha va kunduz o'tdi. Men va Bilol uchun jonzot yeyishi mumkin bo'lgan taomdan Bilolning qo'ltig'iga joylashadigan miqdorda ozuqamiz bo'lar edi. Imom Tirmiziy va Ahmad rivoyat. U zotga kelgan boyliklar, o'ljalar va Alloh taolo ato etgan fathlar bo'lishiga qaramay, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam na bir dinor va na bir dirham meros qilib qoldirdilar. Balki ushbu ilmni qoldirdilar. Bu payg'ambarlik merosidir. Kim bu merosni olmoqchi bo'lsa, marhamat qilib olsin. Oysha radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam na dinor, na dirham, na qo'y va na tuya meros qilib qoldirmadilar va biron narsani vasiyat qilmadilar dedilar. Imom Muslim rivoyat. Payg'ambarimiz o'gitlari. Navbatdagi gunoh kabiraning nomi tahlil qilish deb nomlanadi. Tahlil bu 3 taloq qilgan kishiga xotinini halollab berish maqsadida xotinini nikohiga olib, so'ng taloq qilish, ya'ni halollab berish. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalom halol qiluvchini ham, halol qildiruvchini ham la'natlaydilar. Tirmiziy rivoyat. Imom Tirmiziy aytadilar: ahli ilm nazdida ushbu hadisga amal qilinadi. Umar ibn al-Hattob, Usmon ibn Affon, Abdulloh ibn Umarlar shular jumlasidandir. Shuningdek, fuqaho tobiinlar ham shu so'zni aytganlar. Uqba ibn Amr radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom sizlarga ahmoq ijarachi haqida xabar beraymi deb so'ragan edilar. Ha, yo Rasululloh deyishdi. U zot sallallohu alayhi va sallam u halol qiluvchidir. Alloh halol qiluvchini ham, halol qildiruvchini ham la'natlagan dedilar. Ibn Moja rivoyati. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar: payg'ambar alayhisalomdan halol qiluvchi haqida so'rashdi. U zot sallallohu alayhi va sallam yo'q, faqat rag'bat, xohish bilan qilingan nikoh joiz. Aldov, hiyla nikohi joiz emas. Alloh azza va jallaning kitobini istehzo qilish mumkin emas, toki asal donidan totib ko'rsin dedilar. Abu Ishoq Juzjoniy rivoyat. Bir kishi Ibn Umar radhiyallohu anhudan bir kishi xotinini 3 taloq qildi. Bir birodari u bilan maslahatlashmasdan halollab berish maqsadida uning xotiniga uylandi. Endi birinchisiga halol bo'ladimi deb so'ragan edi. U yo'q, faqat rag'bat, xohish bilan qilingan nikoh joiz. Biz payg'ambar alayhisalom davrida bu ishni fohishabozlik deb hisoblardik dedilar. Hokim rivoyat. Asram va Ibn Munzirlar rivoyat qilishlaricha, Umar ibn al-Hattob radhiyallohu anhu halol qiluvchi va halol qildiruvchini huzurimga olib kelishsa, ikkalasini ham toshbo'ron qilgan bo'lardim deganlar. Umar ibn al-Hattob radhiyallohu anhudan ayolni eriga halollab berish haqida so'rashganida, bu ish fohishabozlik deb javob berganlar. Abdulloh ibn Sharik Omiriy aytadilar: Ibn Umar radhiyallohu anhudan bir kishi amakisining qizi, ya'ni xotinini taloq qilib, so'ng afsuslanib xotiniga rag'bat bildirdi. Boshqa birov u kishiga halollab berish uchun xotiniga uylanmoqchi, shu ish mumkinmi deb so'rashgan edi. U zot agar u halollab bermoqchi ekanini bilsa, garchi 20 yil yoki shunga yaqin muddat yashasida, ikkalasi ham zinokordir deya javob berdilar. Bir kishi Ibn Abbos roziyallohu anhuga amakimning o'g'li xotinini 3 taloq qilib, endi afsuslanib o'tiribdi degan edi. U zot amakingning o'g'li Robbisiga osiylik qilgan edi. Robbisi uni nadomat chektirib qo'ydi. Shaytonga itoat qilgan edi. Shayton unga bu mushkul holatdan chiqar yo'lni paydo qilmadi dedi. Birontasi unga xotinini nikohlab bersa bo'lmaydimi deb so'ragan edi. Kim Allohni aldamoqchi bo'lsa, o'zini aldab qo'yadi deya javob berdilar. Ibrohim Nahay aytganlar: birinchi er va yoki ikkinchi er va yo ayol uchovidan birontasining niyati halollab berish bo'lsa, ikkinchisining nikohi botil bo'ladi va birinchisiga halol bo'lmaydi. Hasan Basriy radhiyallohu anhu agar uchalovidan birontasi halollashni istasa, nikohni fosid qilgan, buzgan bo'ladi deganlar. Tobiinlarning imomi Said ibn Musayyab radhiyallohu anhu avvalgi eriga halollab berish maqsadida biron xotinga uylangan kishining nikohi halol emas deganlar. Malik ibn Anas, Lays ibn Said, Sufyon as-Savriy, Imom Ahmadlar ham shu gapni aytganlar.
Ismoil ibn Said aytadi, Imom Ahmaddan bir kishi ayolga avvalgi eriga halol qilib berish maqsadida uylanmoqchi, biroq ayol bundan bexabar, shu ish joizmi deb so'ragan edim. U zot u halol qiluvchidir. Agar bu bilan halollab berishni xohlar ekan, u la'natlangandir dedilar. Alloh taolodan bizlarni o'zi rozi bo'lgan ishlarga muvaffaq aylashni, gunoh ishlardan yiroq qilishini so'raymiz. Albatta u saxovatli, marhamatli, mag'firatli va rahimli zotdir. Hissiyot olami. Biror bir musibatdan qutulib qolishning chorasi bormi? Bor bo'lsa, qutqaradigan vositani ayting. Bu savol bir necha yillardan beri beriladi. Biz she'riyat bo'stonida sayr etib, aynan mana shu mavzuga aloqador bir she'rga to'xtaldik. Gunohlar bir kuni bo'ladi abas, shirksiz ahvolingni Rahmon qutqarur. Olti tarafing ham tuyulsa qafas, Baytulloh joylashgan tomon qutqarur. To'plab mol davlatin ne bo'lsa borin, islom deb xalq ishga solsa-da korin, ummatning sharafi nomus u orin, birgina fidoi qurbon qutqarur. Qiyomat dahshati eng ayanchli dam, u kunga taraddud ko'rganlar xurram. Dunyoning ilmini teshib o'tsang ham, shafoati bilan Qur'on qutqarur. Chirkin tarixlardan bezillab yurak, tinglamoq istaydi yaxshi bir darak. Bashar yuz o'girgan o'tmishni beshak, payg'ambar yashagan zamon qutqarur. Qiyomat oldidan o'zgarar xilqat, chunki dunyo uzra ovozi diqqat. Iso tushga sodir bo'ladi faqat, yiqilgan yaxshini yomon qutqarur. Aqli borlar ko'zni katta ochdilar, xoyu havaslarini yerga sochdilar. Eng so'nggi lahzada baytga qochdilar, ularni Nuh kutgan to'fon qutqarur. Biz shuni istadik, qalbda yo'q gumon, birgina duola o'rnatdik qo'rg'on. Ihdinas sirotol mustaqim devon, bu katta balodan to'g'on qutqarur. Xolis yashamoqdan o'zga bir matlab, yo'q ekan o'zga bir tariqat mazhab, hammasi ketadi qalbingni g'ashlab, qutqarsa bir kuni iymon qutqarur.